Eng arzon vodiy kanalımızda arzon narxda Equinox avtomashinamiz keldi. Tiniq va ideal holatda. Kam yurgani заводской Redline'i Premier motorda 2020-yil, to'rtta baloni yangi holatda, 5 kilometr ham yurmagan ekanlar. Redline pozitsiyasi. Mashinamiz бесключевой, do'stlar, salonlar o'ta аккуратный. 2020-yil, bor yo'q 48 ming пробег da, обшивка lari tiniq holatda, кожаный чехол lari, коврик lari, to'rtinchi поколение stejdan propan gazlargacha usunib qo'yishgan, panorama lyuklar, orqa o'rindiqlari ham tiniq holatda, kitobchalargacha bor ekan mashinamizda, пробег i ham halol ekan. Mashinamiz propanda hali 1000 kilometrmi, 2000 kilometr ham yurmagan ekanlar, yaqinda yangi установка qilib qo'ygan ekanlar 800 dollarga. To'rtta baloni ham yangi holatda, kuzovlarda ham qirilgan silgan nuqson joyi, мятина joyi ham umuman yo'q ekan, краска lari ham абсолютно top toza, haqiqatdan ideal ekan mashinamiz. 01 partiyada, egalari o'zlaridan, ген доверие, safon, xohlagan hujjat bo'ladi. Motorlari ham Premier motordan. Eng arzon olganimizni mashinamizni bo'ladigan narxi 20 900 dollarga.